Salom bolalar, bu bizni 4-videosi bo'ladi. Dala jinnilik qilyapti. Dala to'xta-da, men mana buni qilib qo'yayin-da. Qo'yib yuboradi. Bizga olov kerak. Hayda. Ketdik. Sen hayda. Mayli, men haydayman. Pistolet. Dala, pistoletni men senga berdim-ku. Endi seni mendan qarzing bor. Bor, sen hayda. Endi sen haydashing kerak. Qiynalishing kerak. To'xtat. Mana men trepatsiya qildim. Ko'rdingmi? Men avtomat bilan kallasi teshik qildim. Bitta narsa aytay. Yo'q, qara, qara, Shohruh. Menga qara. Mana narsa ochildi. Nima? Mana qara. Meni o'ldiryapti. Haq dedi-da. Yana Umi, kerak. Bizada zo'r narsa bo'lsa, zombilarni ol, olovga qo'yib yuboramiz. Mana oldim. Sham bo'lsa edi, mana zombini nima edi? Suvini ovolaydim-da. O'zi tushunmayapman, nima qilar ekan o'zi? Ketdik. Oltin chiqsa, ikkita oltin tushsa menga ber. Yo'q, qara. Yonma-yo'q. Shohruh. Ye, oltin. Shohruh, ko'rmayapsanmi? Yo, ko'rmayapman. Kel. Yo, senga bunday narsalarni bermayman. Ye, tushmadi-ku. Ye, mana. Nima maydaroq tushyapti, kattaroq emas. Bu shundaycha-da. U shafqatsiz. Gazni bosib. Shafqatsiz narsalarni oldiga. To'xtat. Ha, qo'yib yubordim gazni. Yana oltin. Oltin? Ha? Bittasini ber. Bitta-ku. Ikkita tushsa bittasi beraman, bittaginasi. Ha. Bitta tushsa. Bittasi tushsa senga bittasini ham beraman. Dali, sen haydashing kerak. Men bularni bittasini bersam, sen mendan undan ham ko'p qarzing bo'ladi. To'xtat, eshakbachcha. Uy borkan. Ey, men tepasiga chiqib olaman. To'xtat deyman, yetib kelsak. Ketdi, gazni bos. Ko'rdingmi? To'xtat. Meni bosib ketding sen. O'lib ketay. Shohruh. Nima? Yo'q. To'xta, mana birinchi bo'yiga boramiz. Keyin bizda nima qo'rqadigan joyimiz bormi? Bizni pistoletimiz bilan ko'tarib. Nima sovg'a? Yonma-yo'q. O'lib ket. Dali, Tezroq bo'lish kerak. Men hech nima qilolmayman. Menda aptishka bor-ku. Qo'rqma. O'zing qo'rqib ketasan endi. O'lib qolmadi shu. A, o'q tegmayapti-ku bu eshakbachchaga. Ha, yarimtasi kelyapti. Aymni bosib qarab ot. Yurtiyadi-da ayim. Tezroq bo'l. Hozir men chiqib qolaman o'sha o'yindan. Chiqmaysan, qo'rqma. Tezroq bo'l, yugur. Qanisan, men ko'rmayman seni. Sen ko'rsanda seni ko'rsang. Men aptishkam hali ikkita qoldi. Menga yordam kerak. Yordam. Mana buni ochib, narsalarimni olib ol. Men o'tirib qoldimmi nima? Bilmayman. Qotyapti, mana nima bo'lyapti? Qotyapti. Shohruh, uchib ketdim-da Shohruh. Ularni olaman men. Menga nimadir bo'lyapti. Ajira, bak orqangga qara. Menga. Dali chiq, chiq, chiq. Mana bu qara qanday ishlayapti? Mana buni bosib qo'y. Chiqardingmi? O'laman bu ketishda. Aytib turdim bunga. Qanisan? Voy dod. Men tiriltiraman. Ko'p o'lyapti. Voy, voy, voy. Hayır. Ya bu aman. Dalir, o'zi nimaga kirib ketdik bu eshak uyga? Pasaytir, pasaytir. Muhabbatli Boshqatdan kir mana bunga. Birinchi men o'sdim mana. Birinchi men. Uxlar ekan. He. Qirolga. Ye. U qirolni cheksiz har doim o'ynaganimizda beraveradi desam jinni ekan. Oldin yaxshi edi. O men turildim. Mashina qotib turibdi. Sakrasam yoqqa ketib qoladi. Chiqasam baqa ketib qoladi. Juda jonimga tegdi. Dali senga endi hech narsa bermayman. Shu bitta narsa aytsam uxlading-da. Nima? Olmoslaring uxladi. Necha pul beray dedi shu. 25 ta olaveradi. O'lsin bu internet. Yana shunday bo'ldi-da. Qani, qani, qani. Wo, wo. Ukramasa, ukramasa, gol. Ukramasa, ukramasa, gol. Ukramasa, ukramasa, gol. Shohruh, men tepaga chiqib ketdim-ku. Dali qarada, ana suvida mana shuncha edi-ku. Sen mana shuncha chiqib ketding. Odamlar meni uchun hayron qoldi. Dali, bu o'yin seni qancha uzoq ketganingni bilmay qoldi. Sen butun dunyodan chiqib ketding. Sen butun koinotdan chiqib ketding. Yo boshqasi o'ynaymiz, ko'rsataymi? Bu video.